Archalar nechi pul? Archalar narxi endi chiqadi. Hali chiqmagan. Endi tayyorgarlik ekan. Narxi chiqmabdi. Bu ham katta archalar nechi pul? Mana mana bular. Nega? 240 aytadi. Archalar o'zi narxini. Bu 1 million 350 ming. 1 million 350 ming. Kichikrog'ichi? 950 ming. 950 ming ekan. O'rizor bozorida kelaveringlar. Hamma narsasi bor. Videoga olaman, ne? Xilma-xili bor endi. Kichkinasi nechi pul? 320 mingdan. 320 ming ekan mana kichkinalari. Xilma-xili bor mana yangi yilga tayyorgarlik. Hamma narsasi bor.